Ko'pincha erkaklar xotinlardan ular bajarishi lozim bo'lgan vazifalarni talab etishadi, lekin o'zlarining ham zimmalarida bajarishlari lozim bo'lgan, shariatimizda talab etiladigan ba'zi qoidalar, majburiyatlar borligini bilishmaydi. Shuning uchun ham hozir erkaklarning majburiyatlari va ayollarning ulardan foydalanish huquqlari xususida batafsil to'xtalib o'tsangiz. Ana Hakim ibn Ma'viyat al-Qurashiy qol: "Qultu ya Rasululloh, ما حق زوجة أحدنا عليه؟ قال إن تطعمها إذا طعمت وتكسوها إذا اكتسيت أو اكتسبت ولا تضرب الوجه ولا تقبح ولا تهجر إلا في البيت." معاوية القرشي رضي الله عنه دان روايات خلنا ده. إيه الله رسوله بزنين برمزده خاتنين نما حق بار ديدم. Qachon taomlansang, uni ham taomlantir. Qachon kiyim kiysang, uni ham kiyintir. Yuzga urmaysan, qattiq so'kmaysan va uydan boshqa joyda hijron qilmaysan, dedilar u zot. Bu hadisni Imom Abu Dovud va Nasoiylar rivoyat qilishgan. Ushbu hadisda xotinning yerdagi haqqi haqida ochiq savol va javob berilmoqda. Birinchi, xotinni yerdagi haqlardan biri er o'zi yegan taomdan xotiniga ham yegizishi kerakligidir. Bu degani, er o'zining iqtisodiy imkoniyatiga qarab xotinini oziq-ovqat bilan ta'minlashga burchlidir. Xotinni erdagi haqlardan biri kiyimdir. Er o'z imkoniga qarab o'zi kiyinadigan saviyada xotinini ham kiygizishi zarur va shar'iy burchdir. Er xotin ayib qilgan chog'ida ham hatto shariat urushga ijozat bergan darajadagi holat paydo bo'lganda ham xotinini qattiq urushga haqqi yo'q. Er xotinini qattiq so'kishi ham kerak emas. Er xotindan ayib o'tib, unga va'z nasihat foyda qilmay, tarbiya uchun joyini boshqa qilib yotishga qaror qilsa ham, bir uyini ichidagina joyini boshqa qilib yotishiga haqli. Xotinini yolg'iz tashlab boshqa xonaga yoki boshqa uyga ketib qolishga haqqi yo'q. Ushbu ma'nolarni musulmon er-ayollar juda ham yaxshi bilib olmoqlari lozim. Ko'plab erlar o'z mas'uliyatlarini bilmay xotinlarga zulm o'tkazadilar. Ko'plab ayollar esa o'z haqlarini tanimay qiynalandilar. Hamma narsa shariatimizda ko'rsatilgandek bo'lsa, oila baxtli bo'lishi turgan gap. Anjabrin radiyallohu anhu an nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: "Iza atala ahadukumul g'aybata fala yatruq ahlahu laylan." Jabir radiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam: "Qachon biringiz g'oyiblikni cho'zib yuborgan bo'lsa, ahlini kechasi chaqirib bormasin," dedilar. Islomda ayol kishi o'zining barcha yasan tusan va zebu ziynatlarini eri uchun qiladi. Eriga noqulay holda o'ziga qaramagan sifatda ko'rinmasligi kerak bo'ladi. Er safarga chiqib uydan ma'lum muddat g'oyib bo'lganda, ayol o'ziga qaramay qo'ygan bo'lishi ehtimoli ko'proq. Shuning uchun ayolni noqulay holatda qo'ymaslik, unga o'zini rostlab olish imkonini berish maqsadida safardan qaytgan er uyiga xabar bermasdan birdaniga kechasi kirib borishi maslahat berilmaydi. Ikkinchidan, uyga bildirmasdan kirib borish ayolga ishonchsizlik belgisi, uni poylash hisoblanadi. Bu esa pokiza ayol kishi uchun o'ziga xos ihonat, xorlash hisoblanadi. Ishonchsiz ayolni boshqa yo'llar bilan ham sinash mumkin, ammo ommaviy ravishda hammaga ma'lum holatda safardan qaytganda oldin xabar berib, keyin uyiga kirib borish kerak. Xabar kelgandan keyin ayol kishi o'zini tartibga soladi. Erini ko'ziga xushhol bo'lib ko'rinish choralarini ko'radi. Uy joyini saromlaydi, eriga yoqadigan holatga keltiradi, quvonchli va yaxshi bir holatda uni kutib oladi. Bu ishda ham shariatimiz ayollarning tarafini olgan, bularni ham yaxshi bilib olmog'imiz lozim. Bu ma'noda yana bir qancha hadisi shariflar kelgan, uni hammasida demak kechasi to'satdan uyga bostirib kirib borish, xabar qilmasdan demak kirib borish yaxshi emasligi ma'nolari aytilgan. Endi xulosa qilib aytadigan bo'lsak, ulamolarimiz xotinni erdagi haqlari to'g'risida kelgan barcha hujjat va dalillarni o'rganib chiqib, quyidagi xulosaga kelganlar.
Xotinning erdagi haqlari ikki qismga bo'linadi. Birinchisi moliyaviy huquqlar, ikkinchisi muomalaviy huquqlar. Xotinning moliyaviy huquqlari mahr va nafaqadan iborat. Bu ikki haq alohida bahs, o'rganish zarur bo'lgan narsalardir. Mahr demak, o'sha nikoh bo'layotgan paytda qancha berilishi, qanchasi avval, qanchasi keyin, hamma narsalari demak, kelishib olinadi. Bu xotinning erdagi moliyaviy haqlarini birinchisi. Nafaqa esa, demak, avval ham aytib o'tilgandek, yemoq, ichmoq, kiymoq, yashash uchun turar joy, sog'lik salomatligi uchun, ta'lim olish uchun, dam olish uchun, boshqa narsalar uchun ketadigan sarf xarajatni, demak, moliyaviy ta'minlashi ham xotinning erdagi haqlaridan bo'ladi. Muomalaviy huquqlar esa erning xotini bilan yaxshi yashashligi, unga go'zal muomala qilishi va adolatli bo'lishidan iboratdir. Uy ishlariga kelganda tashqi ishlar erga, ichki ishlar xotinga tegishli bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Ali hazrati Ali karramallohu vajhahu bilan Fatima radhiyallohu anhalar orasida xuddi shundoq taqsim qilganlar ishlarini. Shu bilan birga xotinning odoblari ham bor. Birinchi, ko'proq uyda o'tirib, uy sharoitini yaxshilashga harakat qilish xotin kishining odoblaridan. Ikkinchisi, qo'ni-qo'shni, tanish-bilish ayollar bilan bekorchi gaplarni ko'paytirib, ro'zg'or ishlariga futur yetkazmaslik. Uchinchi, eri g'oyibligida da ham uning hurmatini qilish. Ya'ni erim ketib qoldi deb orqasidan har xil gaplarni gapirib, uni behurmat qilishga xotinning haqqi yo'q. To'rtinchi, barcha ishlarda erining xursandchiligini o'ylash. 5-chi, erining nafsiga va moliga xiyonat qilmaslik. 6-chi, erining ruxsatisiz uydan chiqmasiz. 7-chi, ko'chaga chiqish zarur bo'lganda yasanmasdan kamtarlik ila chiqish. 8-chi, oilasi va o'zining kerakli ishlariga alohida e'tiborli bo'lish. 9-chi, erining rashkini ketiradigan ishlarni qilmaslik. 10-chi, erining topganiga qanoat qilish. 11-chi, o'zini va uyini ozodaligiga ahamiyat berish. 12-chi, eriga va bolalariga mehribon bo'lish. 13-chi, oila a'zolarini ayblarini berkitish. 14-chi, eri bilan aytishmaslik. 15-chi, bolalarini qarg'amaslik. 16-chi, o'zining husni jamoli ila eriga faxrlanmaslik. 17-chi, eri borada ko'ngil xushi ishlarni qilish. 18-chi, eriga azor bermaslik. 19-chi, eri o'lganda 4 oy 10 kun motam tutmoq hamda boshqa haqlarga ega. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zi iymon islomda sobit qadam qilsin, o'zini hidoyatidan ayirmasin, doimo tinch omon yurishimizni nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.